Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Mana bu rasmdagi bolani ko'rmadingizmi? O'zingsan, nima o'zing rasming ko'rsatasan? Yo'q, bu ukam menga o'xshaydi-da. Nima unaqa gap? Aka, chiroyli gaplashing, chiroyli O'zing so'rayapman. rasmingni. Ko'rdingizmi, ko'rmadingizmi? Yo'q, Ko'rmadim, deb bor, bo'ldi. o'ying Ha, shuni chiroyli gapirsa bo'lar ekan-ku. Aka, assalomu alaykum. Uzr, bezovta qildim. Men bolani ko'rmadingizmi? Ukam edi, qidirib yuruvdim-da. Mana qara, hozir ketding-ku. Ko'rdingizmi, ko'rmadingizmi, aka? O'yin qilyapsanmi? Menga qara. Pistollasim deb kelmadim, men bolani ko'rdingizmi deb. Yo'q deb qo'ying, muammo emas. Yosh Aka, bola qilyapsanmi? aka, normalniy muomala qiling, chiroyli gapiryapman. Men bolani Menga ko'rmadingizmi? qara. Nima deganingiz bu? Menga qara, chiroyli Nima? gaplashu. Qanaqa gapirish kerak? O, братан. Xato qilamiz, xato. Qo'l ko'tarib. Jalla shuncha. Bo'ldi, bu yoqqa. Bo'ladi. Aka, mehmonmisiz? Ha, Toshkentdan keldim. Братан, Toshkentlik Aka, ekanlar. qarang, videoni postga qo'yaman, rozimisiz? Joningiz sog' bo'lsin. Addosh. Qo'yib yuboraveraymi aka? Bo'ldi. Akalar like, banglar tashinglar. Gap yo'q aka lekin. Kechkinlik urib ketay dedim mani. Ey. Aka qo'rma. Assalomu alaykum. Yurimiz. Ha, manzara chiroyli ekan. Bitta rasm olib qo'ya olmaysizmi? Orqa yaxshi ko'rinibdimi? Rahmat, a, bratan. Charchama, uzr lekin. Aka, assalomu alaykum. Ash, onamga ko'chadaman desam ishonmayaptilar. Bitta rasmga olib qo'y, shuni tashlab qo'y rasmni. Oh my God. Ne? Manimi? Yo'q, yo'q, aka. Bitta rasm, просто ona xavotir olgan ekanlar o'shanga. Olib qo'yasizmi, aka? Yo'q, yo'q, adashtirsiz. Aka, men endi rasmga olib qo'yay debdi man. Olib qo'yasizmi? Kameraga qarab qo'y. Kamera, bu yoqda ham kamera, bitta qarab qo'yasiz. Aka, videoni postga joylayman. Rozi maylimi? To'xta, quruq, quruq, quruq bo'lmaydi, aka. Chempion yigitlarga chempion sendvichlari, brata. От души. Go'shtligi, tovuqligi, gamburgerligi, такой детский. Farzandli uchun ham. Ha, детский lari ham bor. Boshqamiz Lekin yomon qildinglar, borku. Aka, bitta savol bor. Hop, 100 dollar joyida beraman agar topsangiz. hop. Kim Hasan, kim Husan? Siz qilsam, bular qilsa. Adashdingiz, Topolmadingiz, aka. Qadrdonlar, videoga bitta like bosib qo'ying. Chempion sendvichlari sizga yoqadigan bo'lsa, O'zbekistonda istalgan do'kondan xarid qilsangiz bo'ladi. Aka, olib keling, kamerani bilib bo'ldilar. Qadrdonlar, videoga bitta like bosib, chempionlar tanlovi, chempion sendvichlardan yeyaverish kerak.